Assalomu alaykum ya aeroport ustidan ikki xonali kvartira chiqarib beracakman. Toza дом dan sizlarga, кирпичный дом, ikkinchi etajda. Lokatsiyamizda qaranglar, вообще zo'r, aeroportskiy. Bu yoqda MIP bilasizlar, bu yoqda Mr Food, Роддом, xullas shaharning eng zo'r, eng элитный zonalaridan biri, yurtdoshlar. Bu yoqda Tuman kafe desa ko'p odam biladi. 30 maktab, rus maktab bor bu yerda. Xullas, 4 etajli дом mi, то ли 5 etajlimi edi. Ikkinchi etajında ikki xonali kvartiramiz под ключ, 55 kvadrat metr bo'ladi. Ikkilamchi kredit ham 250 million so'm bilan chiqadi, yurtdoshlar. Shuning uchun shoshilamiz, oxirigacha ko'ramiz. Layk bosib kutib qolamiz, tarqatib qo'yinglar videomizni. Ketdik. Yurtdoshlar, joyimizga ham yetib keldik yana. Ikkinchi etaj, har etajda 4 kvartiradan, podyezdlarimiz аккуратный, qaranglar. Devorlarimiz travestil bo'lgan. Joyimizda gap yo'q. Bismillahir rohmanir rohim deb ichon qismidan tanishamiz, ketdik. Bismillahirrohmanirrohim. Kirgandan yana keng koridor, xonalarimiz alohida, yurtdoshlar. 100% мощевой dan chiqib turibdi. Oyoqimiz g'al to'shalgan полный, bellarimiz kafel, xonalarimiz laminat bo'lgan. O'ng tarafda yana раковина zonamiz kafellar bo'lgan. Eshiklarimiz ham yaxshi eshiklar qo'yilgan, потолок larimiz натяжной потолок, g'allarimiz ham zich qilagan. Так. Bu yoqda санузел bilan kuxnyamiz, keyin o'tamiz yana. Boshda основной xonamizdan boshlaymiz. Zaldan bu yonimiz спальня. Keyin bu yoqqa kelaveramiz. Спальня miz, zalimiz razmeri katta, kichkina emas, enni 3 metrdan uzun. Mundan 6 metrdan ulug'roq, yurtdoshlar. Потолок натяжной, lyustralar qo'yilgan. TV zonalarimiz ajoyib tuzatilib turibdi. Ikki boshidan darak, o'rtamiz декоративный panel. Televizorimiz ham bor ekan, berimiz ham zich g'alla to'shalgan. Oynamiz дом ni podyezd tarafidan qarang. Aynan tenda registrlarimiz boyna radiatorlar. Aytib o'tganimizdek, berimiz laminat to'shalgan, ustidan g'oli. G'olimiz lekin qalin ekan, yurtdoshlar, ko'rpachading ajoyib, yana tufta g'oldan emas. Добор lar ham bosilgan, yurtdoshlar, qaranglar. Eshiklari добор lar qo'yilgan, наличник lari hamma narsasi qo'yilgan. Og'ir eshik. Bu yoqda спальня miz. Спальня miz razmeri ham ajoyib. Laminat ayaqimiz, devorlarimiz shuning под мрамор kombinatsiya etilgan золотистый обои lar qo'yilgan. Balkonimiz ham bor. Oynam bor, eshik ham bor bu yerda, qaranglar. Oynani tenda radiatorlarimiz bor. Потолок imiz 3D натяжной, lyustralar qo'yilgan. Ko'chamiz qorong'i, shuning uchun chiqib o'tiramiz. Mana kafel etilgan ekan. Balkonimiz reshotkalari ham bor, nelari, perilalar. Bu eshigimiz ham shu eshikdan yana. Bu yonimiz qaranglar, kuxnya. Кухня mebellar bor, вытяжка lar, boylerlar Royal firmaniki. Bu yerda kir mashina uchun место bor, мойка, fartuk etib kafellarimiz urilgan, gaz plitamiz ham Artel firmaniki, вытяжка ham Artel firmaniki. Gaz, suv, свет dan muammo yo'q. Eng главный si shu, hozir gaz muammo bo'lib turibdi. И pishgan karishdan bo'lgan дом. Everel firmanini двухконтурный котел lari bor, stabilizatorlar ham shu firmaniki ishlab turibdi. Qaranglar, напряжение tutib turibdi, yana законный etib. Nasoslar ham narsasi qo'yilgan. Теплый пол ham bor bu yerda. Shu кафельный da bo'lsa, shu yerda теплый пол bor, yurtdoshlar. Так, berini ko'rdingizlar. Endi санузел. Санузел imiz круглый kafel bo'lgan. Bu yoqda shuning dush hisob etib qo'yibdilar. Bu yoqda unitazlarimiz цельный, yaxshi qilib. Потолок lar plastik. Suv, свет, gazdan muammo yo'q. Beshikimiz yana aqua ekan. Bu yoqlarimiz yana shuning под мрамор обои lar urilgan. Так, 55 kvadrat metr bo'ladi, yurtdoshlar. Ikkilamchi kredit ham chiqadi ekan. 250 million so'm bilan ikkilamchi kredit chiqadi. Bahosini keladigan bo'lsak, 450 million so'm. Endi shahar uchun zo'r baho bu. Роддом ya'ni Mr Food, Роддом, avvalgi Sabez, hozirgi MIP bilasizlar. Аэропортский deb aytiladi bu yerda endi. Esa layk bosishga so'rab qolamiz, yurtdoshlar. Masjid ham yonimizda. Xudo xohlasa, место zo'r. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar.